qaniydi agar biz hayotimizda chaqimchilikning haromligini bilib amalga oshirib tatbiq qilsak. Chaqimchilik ushaq chaqu, spletnichit. Tasavvur qiling, safimizda, oramizda, oshlarimizda, majlislarimizda, masjidlarda, mahallada, uyda chaqimchi qolmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki, "Lan yadkhulal janna namam." Jannatga chaqimchi kirmaydi dedi. Beshga ushaq chaqqan odam kirmaydi. Tasavvur qiling, bir odam kelib sizga, "Ey aka, falonchi siz gapingizni eshitib, siz shunaqa gapirarmi qaytardi? Siz shunaqa so'zlar bilan yomonladi." deb u falonchining ma'lumotlarini, xabarlarini olib kelmaydi. Chunki chaqimchining haromligini biladi va chaqimchi jannat kirmasligini biladi. Bir ayol ayollar bilan gaplashgandan so'ng ularni gapini boshqa bir ayolga aytib bormaydi. Chunki chaqimchi ayol jannatga kirmasligini biladi. Bir ishchi ishga borib, o'zining kollegasi kelib, "Ey, sen yo'g'ligingda mana kollega sen shunday so'zlar bilan yomonladi. Eshitdingmi? Bilasanmi?" demaydi. Chunki chaqimchi jannat kirmasligini biladi. Yoningizga bir falonchi kelib, yoki falonchi xon kelib, "Uni fistonchi siz haqida shunaqa gaplar gapirdi. Siz gapingizni eshitib, sizga shunaqa so'zlarini qaytardi. Bilasizmi?" demaydi. Chunki u falonchi bo'ladimi? Falonchi xon bo'ladimi? Ular jannat kirmasligini biladi. Tasavvur qiling, biz hayotimizda ana shu ikkita islomiy hayot axloqini amalga oshiramiz. G'ibatni haromligini va chaqimchilikni haromligini. Hayotimiz qanaqa o'zgaradi? Agar e'tibor qilgan bo'lsangiz, shu paytgacha men tilning axloqlarini zikr qildim. Faqat tilning axloqlarini aytdim. Alloh uchun so'rayman. Agar haqiqatdan bu g'ibatning haromligini, chaqimchilikning haromligini amalga oshirsak, hayotimiz qanaqa darajada go'zal bo'lib ketadi? Hattoki sotsialni setlarda, internet, WhatsApp, Instagram, YouTube, Facebook setlarda bironta bir g'ibat eshitmaysiz, bir-birini sotganini eshitmaysiz, bir-birini haqoratlaganini, so'kkanini, chaqimchilaganini eshitmaysiz. Har bittamizni WhatsAppimizda oilaviy guruhlar bor. Tug'andar degan guruhlar bor. Qarindoshlar, qadrdonlar, do'stlar degan guruhlar bor. Ana shu guruhlarda g'ibat so'zini eshitmaysiz, g'ibat kalimasini ko'rmaysiz. Nimaga? Chunki biz g'ibatni harom deb bilamiz va g'ibat harom deb e'tiqod qilamiz. Tasavvur qiling, men WhatsAppda bir odam kirib turib, "Ey aka, falonchi siz haqida shunaqa gaplar aytdi, eshitdingizmi? Falonchi shunaqa so'zlar bilan yomonladi. Bilasizmi?" demayman. Nimaga? Chaqimchining haromligini bilaman va chaqimchi jannat kirmasligini bilaman. Tasavvur qiling, agar biz haqiqatdan g'ibatni haromligini, chaqimchilikni haromligini amalga oshirsak, hayotimiz qanaqa o'zgaradi? Tasavvur qiling, biz islomdan shu ikkita amalni bilib tatbiq qilsak. Endi tasavvur qiling, islomdan naqadar go'zal amallar ko'p. Tasavvur qiling, agar har bittamiz oramizda kechirimli siyosatni amalga oshirsak, bir-birimiz kechirsak, bir-birimizga mard bo'lsak. Men bitta nonimni 40 eshik nari qo'shnimdan bo'lishsam, er xotiniga mehribon bo'lsa, xotin eriga bo'ysunsa, qayna o'zining keliniga xuddi qizdek muomala qilsa, kelin ham qaynaga jonini bersa, gapirganimizda rost gapirsak, va'da bersak, krov iznosa va'dan ustidan chiqsak, omonat olsak qaytarsak, pul olsak qaytarsak, agar bizga davlat tomonidanmi yoki частный лицодан biz ish berilsa, ana shu ishni 100% savršenstve bajarsak, ayting, hayotimiz qanaqa darajada go'zallashib ketadi? Undan chiqdi, bizi bu kundagi muammolarimiz birodar, iqtisodiy yoki siyosiy emas birodar. Bizning bu kundagi muammolarimiz Muhammadiy axloqlarni tark etganligimiz. Muhammadiy axloqlarni esdan chiqarganligimiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda har bir musulmon uchun kifoya bo'ladigan ulug' hadisni zikr qildi. Uchtani zikr qildi. Bitta hadis uchta narsani zikr qildi. Siyosatni, tibbiyotni, iqtisodni. Aytiki Sahih Buxoriyda, "Man asbaha minkum aminan fi sirbi", kim o'zini uyida, davlatida xotirjam uyg'ansa, xotirjam yashasa. Kimimiz qo'rqib yashaymiz? Alhamdulillah. Rasululloh bu joyda siyosatni zikr qildi. Mu'afan fi jasadi, sog' omon bo'lsa. Kasal bo'lsangiz, ana bolnitsalar bor, klinikalar bor. Tibbiyot zikr qildi. Uchinchisi, va indahu qutu yawmi, va uni har kunlik ovqati bor. Kunlik ovqati bor uni. Hozir bizda kerak bo'lsa bir oylik,
bir yillik, 10 yillik ovqatlarimiz bor ba'zimizda. Ana shu narsa kimni bo'lsa rasululloh nima deyapti? Taka annama hizat lahu dunya bi asriha. Go'yoki ana shu odam butun dunyoni qo'lga olgan kabi dedi. Bu dunyoning eng boy odami dedi. Shuning uchun meni oldim kelib turib, domla, bizda siyosiy problema deyme. Bizda ekonomический, политический problema deyme. Bizda shu kundagi krizis qanaqa krizis? Politический yoki ekonomический emas, axloqiy krizis. Endi tasavvur qiling, biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hamma axloqidan tatbiq qilsak. Alloh nima deyapti? Va innaka la'ala xuluqin azim. Ey Muhammad, siz ulkan axloq egasisiz, ulkan axloq ustidasiz dedi. Oshanamdan so'raldi. Rasulullohning xuluqi qanaqa bo'lgan? Kana xuluquhul Qur'on. Rasulullohning xuluqi Qur'on bo'lgan. Qur'onda qanaqa yaxshi sifatlar bo'lsa, hammasi Rasulullohdan bo'lgan. Qur'onda qancha yomon sifatlar bo'lsa, hammasi yomon sifatni Rasululloh yiroq bo'lgan. Unda chiqdi birodarlar, biz shu kunimizdagi bizni qiynab yutgan, qiynab yurgan muammolar hayotimizdagi, oilamizdagi, xotinimiz, farzandimiz, qo'shnimiz, ishda, kollega, tirishlikda bo'lgan muammolar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning axloqini esdan chiqarganligimiz. Hattoki yo'lning haqlari, shu PDD, dorojniy dvijeniyaning haqlari ham. Ana shu yerda ham biz adob-axloq yo'qotdik. Men oilam bilan yo'lda ketayotsam, bola-chaqam bilan bir odam 100 ga bosib meni qissa, men chekka chiqaman. Chiqqandan so'ng bu ham kifoya qilmasa, unga kelib meni to'xtatsa. To'xtatib chiqib, u yetmasdan meni badbo'y so'zlar bilan so'ksa, haqoratlasa. U ham yetmasdan kelib menga mush otsa, ayting, oxiratda kim javob beradi? Menmi, umi? Albatta u javob beradi. Nimaga? Chunki Rasul aytdiki, "Utut tariqa haqqo", yo'lning haqqini beringlar. Agar meni qo'shnim bo'lsa, qo'shnim o'z ustalarining, televizorning, do'stlarining, mehmonlarning doshi bilan meni bezovta qilsa, meni bolalarim uyqusini buzsa, u yetmasdan men tomonga axlatlarni to'kib, axlatlarni oqizib yuborsa, ayting, oxiratda men javob beramanmi, u javob beradimi? U javob beradi. Chunki u shariatimiz buyurgan qo'shning yaxshi muomala qil amalini bajarmadi. Tasavvur qiling, men ishga borsam, ishda meni kollegam, meni ideyalarim o'g'irlasa, do'konga borsam, do'kon qo'shni meni klientlarimni o'g'irlasa. Men bir odamga pul bersam, tovar bersam, ettasan, sen menga bemadin tanni olib borsa, ayting, oxiratda men javob beramanmi, u javob beradimi? Aniqki u javob beradi, chunki u omonatga xiyonat qildi. Hozir shu kunlarda Abdulloson sudlarga boring, Garasko sud prokuraturaga boring. Odamlar to'lib yotibdi. Люди кишат, to'lib yotibdi odamlar. Nimaga? Chunki biz axloqqa muhtojmiz. Axloq esdan chiqardik. Agar har bittamiz zino qilmaganimizda, aroq ichmaganimizda, biron haqqini paymol qilmaganimizda, biron yerini, mol dunyosini, xotinini, qizini haqqini tajovuz qilmaganimizda, bir-birimizga rost gapirganimizda, pora olmaganimizda, Alloh qasam, sudlar yopilib ketgan bo'lar edi. Ayting, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'xshagan odamni kim sudit qiladi? Agar biz haqiqatdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sifatma sifatlan yashaganimizda, biz yerda yashagan farishtalarga aylanib ketgan bo'lar edik. Agar biz Qur'on, sunnat buyurgan odob-axloqlar bilan sifatlanganimizda, Qur'on, sunnat xohlagandek yashaganimizda, haqiqiy islomiy etikani biz sabrida tiqganimizda, biz sahobilarni har kun ko'rgan bo'lar edik. Chunki har bittamiz sahobining sifatini sifatlangan bo'lar edik.